Ye ye Ruslan akam. Ruslan aka, Ruslan aka, assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Sog'ligingiz, charchamisiz? Aka, bu yerda nima qilyapsiz? Biz shu reklama lablarini yuribman. Tinchlikmi? Ha, ha, aka bir ikkita savolim bor edi sizga. Xo'p, shu Maykar avtosalonida 2024-yilda qanaqa yangi mashinalar bor? Maykar avtosalonga hozir ishlamayapman. Kimga arzonroq, sifatli mashinalar kerak bo'lsa, profilimga murojaat qilinglar. A, bir Samarqand profilimga. Top beramiz. Ha, aka yana bitta iltimos bor edi. Xo'p. Aka shu 1000 dollar qarz berib turing. Chapiq qildi. Aka mikrofonim bering aka. Ye, Ruslan akami? Ruslan aka, Ruslan aka, Ruslan aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Yana sen-ku? Ye, aka, hay, nima qilyapsiz yerga aka? Mashina oldim mana, ko'rasiz. Joningda. Nechta pulga tushdi bu tochoq? Bu 60 oyga oldim, kuniga 161 mingdan tushyapti. Yuzur dahshat ko'rdi. U havol, havol, ich olti, va joningda. Arzon aka, kimga oldingiz buni? Bu xotinimga oldim. Ye, aka, siz ham ulardan bilaman. Kimdan? Ya, aka hazillashdim. Aka, mana buni oling, bu kerak bo'ladi sizga, aka. Bilmaymi? Ye. Siz bu yoqiki? Ya, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz sizlarga darvozalarning zinalarini ko'rsatamiz. Samarqand shahar Xalqobod qishlog'ida usta akamiz namanganlik ochiqlik utuqdi. Ustani zo'r oyatul aka. Katta darvoza olgan. Karot bilan kachilam qo'shib beribdilar. Alo, aka? Ha, sabo. Anu, Traventin 4 ta emas, 2 ta ekan aka, 2 ta mana olib qo'ydik. Ruslan aka. Aka, ha, 2 ta deb aytdim aka, ikkitasini sotdim. Zo'r ikkasi bilan gaplashdim. Kim? Ye, nima degan? Shumaz yo'q, sabo. Bitgaray. Ikki qo'l ketdi. Mana operator qo'lga tushdi, mana. Ruslan aka, Ruslan aka, malga qo'rqasanmi? Ha, aka, jon, jon aka, jon. Qiynalma. Mana 100 dollarga mosha olaman deb jonimga tegasanmi? Bo'ldi aka, mana. Kalitni bering aka. Yo'q, yo'q aka, jon, bo'ldi aka, jon, topa qildim. Bo'ldi aka, qo'ying tushay. 1000 dollar qarz so'raysanmi? Aka, shu 1000 dollar qarz berib turing. Yo'q, yo'q aka, bo'ldi, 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 jon. Telefonimni yana olib qochasanmi? Deganlik, qochdi. Ustani zo'r oyat. Yo'q, yo'q aka, jon, hazillashdim aka, boshqa hazillashmayman. Bo'ldi. Yo'q, yo'q aka, jon, bo'ldi. Safar kechirdim. Ha, aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, bugun biz usta akamizni tom qilgan joylarga keldik. Hozir Ey, operator aka, ey, senga nima qildi? Qismo bering aka. Voy, joningda. Gululama, gululama, yine meni soyaksin.